iqlim o'zgarishi odamlarga qanday halokatlarni olib kelyapti? Xitoyning Shenjon viloyatida Selsiy shkalasi bo'yicha eng issiq harorat, ya'ni 52 daraja qayd etilgach, mamlakatga tayfun bo'roni kirib keldi. Soniyasiga 28 metrni tashkil etadigan tayfun bo'ronida 1,5 milliondan ortiq kishi evakuatsiya qilindi. Kuchli yomg'irlar yoki anomal issiq kabi ekstremal ob-havo Osiyoning katta qismiga ta'sir qilyapti. Yaponiyada ko'plab hududlarda havo harorati 40 darajagacha ko'tarilgach, mahalliy hokimiyat mamlakatning 32 prefekturasida ogohlantirish e'lon qilgandi va bu bekorga emas. Ayni paytda Yaponiya poytaxtida havo harorati keskin pasayib, kuchli yomg'ir va shiddatli bo'ronlar kirib keldi. Mamlakat meteorologiyasi ma'lumotlariga ko'ra, janubiy hududlarga kuchli qanun to'foni yaqinlashyapti. 500 dan ortiq reyslar bekor qilingan. Janubiy koreyaliklarning esa bunday jaziramaga tobi yo'qroq ko'rinadi, chunki 35 daraja atrofidagi issiqlik tufayli hozirda Janubiy Koreyada 400 kishi kasalxonaga yotqizildi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda ham bu yil yoz harorati hatto rasmiy ma'lumotlarda 40 darajagacha ko'tarilgani ko'rsatildi. Odamlarga ham hayrolsam, bir anomal sovuqqa chidamaydi, bir anomal issiqqa chidamaydi. Xotin, saunadan keyin zo'r ketadi, bitta qaynoq choy damla.